Bugungi videoda siz binariy opsionlar haqida 9 ta juda ham muhim savollarga javob olasiz. Shuning uchun ozgina vaqtingizni ayamasdan diqqatingizni jamlab, videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilardim. Assalomu internet, sizlar bilan Dado. Binariy opsion kelib chiqishi va sababi 2008-yildagi jahon moliyaviy inqirozi paytida brokerlar va treyderlar imkoniyatlarini kengaytiradigan yangi moliyaviy vositalar paydo bo'ldi. Ularning qatorida noodatiy va juda murakkab va shu bilan birga o'ziga xos vosita, birinchi binariy opsion ham paydo bo'ldi va oddiy qilib vanilla deb ataladigan bo'ldi. Biz odatda ko'rib o'rgangan binariy opsionlari ularning juda soddalashtirilgan versiyasini ifodalaydi. Binariy opsion paydo bo'lganidan to shu kunga kelib ko'p pog'onalarni bosib o'tdi. Misol, unga bo'lgan qiziqishlarning cho'qqiga ko'tarilishidan to o'zidan broker yasavgan soxta kontoralari tufayli qiziqishlarni qulashigacha bordi. Va nihoyat bugungi kunga kelib, ancha tartibga solingan va nazoratga olingan brokerlar yordamida binariy opsion yana qayta rivojlanmoqda. Binariy opsionlarning obrosi firibgarlar tufayli avvaliga kam ta'minlanganlarga yordam loyihasidan to birja derivativi maqomigacha va hatto qimorxona maqomigacha tushib ketdi. Binariy opsionlar har doim turli regulyatorlardan boshlab to klassik investorlargacha e'tiborlarini o'ziga qaratib kelgan. Binariy opsion imkoniyatlari ko'pchilikni to'g'ri ma'noda tomonga ketkazib qo'yadi desa ham bo'ladi. Siz bu yerda katta miqdorda pul topishingiz va rostda borini ham yo'qotishingiz hech gap emas. Binariy opsionlar qanday ishlaydi? Binariy opsionlarda pul topish uchun siz pan yoki propan sxemasi bo'yicha ishlaysiz. Ma'lum bir vaqt davomida aktiv narxi boshlang'ich narxidan yuqori yoki pastroq bo'lsa, ochilgan opsion pulda bo'ladi. Agar teskarisi bo'lsa, ochilgan opsion narxi kuyadi. Opsionlar bilan sxematik ish quyidagicha taqdim etilishi mumkin. Binariy opsion tufayli treyderlar o'zlarining ixtiyorida aslida ikkita tugmachaga asoslangan holda pul ishlash usuliga ega bo'lishdi. So'nggi yillarda brokerlar onlayn treydingni maksimal darajada soddalashtirish yo'lida ketishmoqda. Aslida bu yaxshi emas, chunki bu sizga grafiklarga o'yin kabi munosabatda bo'lishingizga undaydi. Maslahatim ularni iloji boricha jiddiyroq qabul qiling. Bularning barchasi qanday ishlaydi? Wikipedia'da yozilishicha, binariy opsion bu aslida aktivni xaridor va uning sotuvchisi o'rtasida oldindan belgilangan narxda sotib olish yoki sotish to'g'risidagi kelishuv. Bularning barchasi juda yaxshi, lekin faqat birjadagi binariy opsionlar uchun. Oldindan aytay, yana keyin aytmadi demaylar, bu sizga tegishli emas. Internetda taqdim etilgan binariy opsionlari birja opsionlari bilan hech qanaqa bog'liq emas. Bu shunchaki moliyaviy garov boylash. Siz, misol, 5 yoki 15 daqiqada yevro dollar kursi yoki biron bir kompaniya aksiyalarining narxi hozirgi darajasidan ko'tarilishi yoki pasayishiga garov tikasiz. Agar siz haq bo'lsangiz, qisqa vaqt ichida aytaylik 15 daqiqada 80% foyda olasiz. Binariy opsionlarni tushunish uchun ularni sport natijalariga pul tikish bilan solishtiring. Binariy opsionlar nima uchun bu qadar ommalashganligini bilish uchun oddiy misol. Mahalliy banklar yiliga depozitingizga qancha pul to'lashlarini esga olishni o'zi yetarli. Binariy opsionlar turli xil aktivlar narxlariga bog'liq. Misol, bu fond birjasidagi aksiyalar, har xil fond indekslari yoki valyuta juftliklari. Binariy opsionlari bajaradigan yagona narsa bu ushbu aktivlarning narxi bo'yicha daromad olish imkonini yaratish. Apple aksiyasi yoki yevro dollar yarim soat ichida tushib ketishini to'g'ri topdingizmi? Tabrikliman. Siz ochgan 100 dollarlik opsion uchun o'rtacha hisobda 80 dollar olasiz. Yarim soat ichida 80 dollar yomon emas, to'g'rimi? Qanday qilib aksiya yoki valyuta narxi qayerga ketishini oldindan bilish mumkin? Bu umuman haqiqatmi? Bunda chetdan olib qarasa, ha, haqiqat. Chunki birjada va undan tashqari bozorlarda millionlab treyderlar shu ish bilan muntazam shug'ullanishadi. Bitta qiziqarli fakt shundaki, muvaffaqiyatli treyderlar soni kam. Ammo bu yerdagi savdoni yaxshi tarafi shundaki, bu yerda hamma-hamaga pul topish uchun bir xil imkoniyat bor. Grafikka sizni yoshingiz, jinsingiz, diningiz va ijtimoiy mavqeingiz ahamiyati yo'q. Dunyo bo'ylab 16 yoshdan to 60 yoshgacha bo'lgan muvaffaqiyatli treyderlar soni ko'p. Endi ham birja, ham birjadan tashqari binariy opsion doimiy ravishda rivojlanmoqda. Ko'plab yangi vositalar paydo bo'ldi. Misol, 0, 100, One Touch, Border, Turbo opsionlari. Ayniqsa turbo opsionlar hozirgi paytda mashhur. Hech kimga kutish yo'qmaydi, to'g'rimi? Marhamat, turbo opsionlarda 60 soniya ichida siz asosiy ochgan opsioningizga plus 80% pul ishlab olishingiz mumkin. Juda kam odam bu yerda o'zini tuta oladi. Osongina beparvolik va hayajon tuzog'iga tushishadi. Mayli, bu boshqa mavzuga tegishli. Va'da beraman, hali bu haqida alohida mavzuda to'xtalamiz. Binariy opsionlarda qanday pul ishlash?
Keling, dadosh misolida binar opsionlarda qanday pul ishlashimiz mumkinligini ko'rib chiqaylik. Dadosh binar opsion brokerida hisob ochdi deylik va masalan oltinga qiziqdi deylik. Bundan oldin dadosh yangiliklarda oltin narxi barqaror o'sib bormoqda deb yozilgan xabarlarni o'qigan deylik. Bu narx ko'tarilishida foyda topsa bo'ladigan ajoyib imkoniyat. Xo'sh, brokerda oltin aktivi mavjud. Uning narxi masalan hozir 1878. Dadosh 1 soat ichida narx 1878 dan balandroq bo'lishini taxmin qiladi. Belgilangan vaqt tugaganda narx 1898 ga yetadi va dadosh 80-90% atrofida foydani cho'ntagiga soladi. Shunday bo'lsa-da 1 soat ichida narx 1878 dan 1879 ga o'zgarganida ham variant hali ham pulda va 80-90% atrofida foyda dadosh cho'ntagiga uchib kelishi mumkin. Binar opsion tobora ommalashib borayotgani, bunaqa imkoniyatlar bilan hech ham hayratlanarli joyi yo'q. Binar opsionlar nima uchun va kimga kerak? Binar opsionlar bu shunchaki spekulyativ vosita. Binar opsion kompaniyalarida odamlar qiladigan deyarli hamma narsa bu oddiy kotirovkalar o'yini. Binar opsionlarni CBOE, Nadex, Counter va CME kabi rasmiy birjalarda va kotirovkalar bo'yicha pul topish imkonini beradigan o'nlab brokerlarda ishlash mumkin. Aynan bizga keragi bu kotirovkalar bo'yicha pul topish imkonini beradigan brokerlar. Sportda pul tikish bor. U yerda biz misol futbol matchiga yoki ot choptirish sportiga pul tikamiz. Binar opsion ham bor. Biz bu yerda valyutalar yoki aksiyalar kursiga pul tikamiz. Ikkala holatda ham pul tikiladi. Oddiy qilib aytilganda bu betting. Birinchisi sport betting, ikkinchisi moliyaviy betting. Sport va binar opsion bettingida to'lovlar mexanizmi sezilarli darajada farq qiladi, lekin ularning ish prinsipi juda o'xshash. Nima uchun binar opsion shubhali oddiy? Binar opsion qanday ishlashini yuzaki bilib olganingizda, birinchi qarashda bu juda oddiy ko'rinadi. Xo'sh, yarim soat yoki 1 soat ichida aktiv narxi qayerda bo'lishini taxmin qilish juda qiyinmi? Faqat yangi treyderlar bu yerda oson deb o'ylashadi. Nima uchun bilasizmi? Chunki brokerlar siz shunday deb o'ylashingiz uchun reklamalarini shunga yo'naltirishadi. Professional treyderlardan osonmi deb so'ringchi. Bozor juda katta va tez nafas oladigan organizmga o'xshaydi va agar siz narxlar harakatini biron bir opsion ochmasdan kuzatib borsangiz, shunda siz narx qanchalik kutilmagan bo'lishi mumkinligini ko'rasiz. Bu tabiiy tartibsizlikdir. Ayniqsa ko'zi pishmagan yangi treyder uchun. Birja treyderlari ko'p yillar davomida orttirgan samarali strategiyalardan foydalanishni alohida mavzularda to'liqroq to'xtalamiz. Binar opsionlarga yangi kelganlar. Binar opsionlarning asosiy auditoriyasi albatta moliya bozori to'g'risida yaqinda eshitganlar. Forex ularga murakkab va g'alati bo'lib tuyuladi. Fond birjalaridagi oddiy opsionlar va futureslari to'g'risida gapirmasa ham bo'ladi. Bu holatda binar opsionlari hammaga juda sodda sxemani, ya'ni ikkita tugma, bitta narx va uning prognozidan pul ishlash imkonini beradi va albatta odamlarni juda yoqimli to'lov foizlari muvaffaqiyatli prognoz uchun 70-90% atrofida foyda olish imkoniyati jalb qiladi. Sabrsiz ochko'z odam yana nima kerak? Xo'p, internetdagi brokerlarning binar opsionlari bilan hamma narsa aniq. Buni tushundik. Birja binar opsionlari nima deb bo'lmasam, nima uchun Chicago savdo birjasi, CME kabi gigantlar bu binar opsionlarni o'zlariga qo'shdilar? Axir u yerda kecha kotirovka so'zini eshitgan odamlar emas, balki malakali treyderlar va investorlar bor. Sababi birja treyderlarga va investorlarga mavjud bo'lgan maksimal vositalarni taqdim etishga harakat qilmoqda. Hattoki ob-havoga opsionlar xarid qilish imkonini taqdim etadi. CME binar opsionlar misollaridan biri bu bo'ronlar indeksi. Oddiy holatni tasavvur qiling. Siz bo'ronlar uylarni doimiy ravishda buzadigan joyda yashaysiz va meteorologlarning bu yil bo'ronlar ayniqsa kuchli bo'lishi haqidagi yangiliklarni ko'rdingiz. Agar siz bu mavsumda bo'ron bo'lishi haqida binar opsion sotib olsangiz, uyingizni sug'urta qilgan bo'lasiz. Tornado sizning omboringizni buzdi deylik, lekin siz uni binar opsionlari orqali tornado xatari haqida eshitganingiz zahot sug'urtaladingiz. Shu orqali siz son pulidan uyingizni yoki omboringizni qayta tiklashingiz mumkin. Ha, yo'q, bo'ron bo'ladi yoki bo'lmaydi, 0 va 1. Bu oddiy binariy sxema. Birja sizga bundan o'zingizga foyda topish imkonini taqdim etadi. Aslida CME'da umuman bunday ob-havo opsionlari ko'p, ammo bu hedging risks, ya'ni xatarlarni oldini olish uchun real birja binariy opsionlaridan foydalanishning bitta misoli. Odatda tajribali investorlar va kompaniyalar tomonidan qo'llaniladi. Ko'pgina treyderlar binar opsion
opsionlarni bor yo'g'i qisqa muddatli spekulyativ vosita deb hisoblashadi. Men o'zim binariy opsionlarni aynan shu lavozimda baholayman va sizga ham shu maslahatni beraman. Binariy opsion nimani anglatadi? Nima uchun aynan binariy opsion? Birinchidan, tarjimasi ikkili variant yoki ikkili parametr. Shundan kelib chiqib, pan yoki propan, hamma narsa yoki hech narsa, ha, yo'q, 0, 1. Ularning barchasi bizga arifmetikadan yaxshi ma'lum bo'lgan binariy mantiqdir. Yoki opsion pulda, yoki bo'lmasam yo'q, variant ikkita. Shuning uchun ham bu binariy. Albatta, an'anaviy tradingni bunday soddalashtirish g'oyasini ilgari surganlarga mukofot berilishi kerak. Axir ular butun sanoatni yaratdilar. Sen bo'ladi. Axir ular butun boshli sanoatni yaratdilar desa ham bo'ladi. Hozir bundoq qarasak, ular aslida hech qanday olamshumul narsani kashf qilishmadi. Bizning oldimizda faqat bozorga pul tikish, ya'ni kotirovkalar bettingga turibdi va bu juda uzoq vaqtdan beri mavjud. Bundoq o'ylab ko'ring. Agar narxlar bo'yicha stavkalarni qabul qiladigan kompaniyada hisobni osongina ochsangiz, fond birjasiga asab buzib, ro'yxatdan o'tishning nima kerak bor degan savol tug'iladi. Ayniqsa bu birja eshigi hamma davlatlar fuqarolariga ochiq emas. Binariy opsion eshiklari aksincha hammaga 24 ga 7 rejimida ochiq. Axir narxlar darajasiga stavkalarni hisobga oladigan IG Group singari kompaniya 40 yildan ortiq faoliyat yuritmoqda. Va u o'sha paytda o'zida hozirgi binariy opsionlarga o'xshash vositaga ega edi. IG endi ularni raqamli shartnomalar deb o'zgartirdi. binary.com sobiq Beton Markets 1999 yildan beri ishlab kelmoqda va ularning barchasi aslida eski mavzu, shunchaki yangi ko'rinishda. Binariy opsionlar qancha davom etadi? Bu hammani qiziqtirgan savol. Qisqacha tushuntirishga harakat qilaman. Misol, sportga pul tikish bormi? Qanchadan beri bor? Va binariy opsionlar haqida ham xuddi shunday deyish mumkin. Agar siz dunyodagi eng taniqli treyderlardan biri Jesse Livermore haqida diqqat bilan o'qib chiqsangiz, Buyuk depressiyadan oldin AQSh birja narxlari bo'yicha kunlik stavka qabul qiladigan ofislar bilan to'la bo'lganini bilib olasiz. Shu bilan birga haqiqiy aksiyalar aslida sotilmasdi yoki sotib olinmasdi. Bunday idoralarning huquqiy maqomi juda shubhali bo'lgan. Ular shunchaki kursni taxmin qildim, taxmin qila olmadim sxemasi bo'yicha aksiyalarni sotib olmagan holda ishlashga imkon yaratdilar. Jesse Livermore aynan shularda o'zini birinchi pulini ishladi. Hammasi tanish, to'g'rimi? Oradan deyarli 100 yil o'tdi, ammo maydon hali ham o'sha. Binariy opsion bu bozorning yana bir avlodi. Har xil rangli o'yinlarning supermarketida yana bir mahsulot. Shunday qilib, qancha vaqt tez pul topish ishtiyoqi, ya'ni azart insonda yashasa, u ham shuncha vaqt yashaydi. Shakli o'zgarishi mumkin, lekin mazmuni emas. Bozor mavjud ekan, binariy opsion ham uning narxlari darajasida u yoki bu shaklda turli xil nomlarda mavjud bo'ladi. Masalan, bugungi kunda binariy shartnomalar tobora ko'proq raqamli yoki doimiy shartnomalarga o'zgartirilmoqda. Mohiyati bir xil, faqat nomi boshqacha. Hamma narsa binariy bilan boshlanadi. Bu mavzu binariy opsionlar mavzumizni birinchi bo'limini boshlab beradi. Lekin men sizni bir narsa to'g'risida ogohlantirmoqchiman. Birinchi bo'limning vazifasi sizni nafaqat binariy opsionlar bilan tanishtirish, balki sizni yaxshilab qo'rqitishdan iborat. Hazil emas, to'g'ri ma'noda qo'rqitish. Yangi kelgan treyderlar diqqatiga. Telegram, YouTube, Instagram, Facebook farqi yo'q, hatto bir tenga qimmat savdo maktablarining reklamalariga 3 million iltimos qilidan. O'zingizni miyangiz bilan ish qilinglar. Yosh bolacha yo yosh qizcha masalan yo'q. Ujo ularga duch kelgan bo'lsanglar, unda tabriklayman. Qulayotganim yo'q. Bu jarayonda o'nlab qopqonlarga biz ham tushdik. Omad kelsa chetlab o'tish qo'ldan keldi. Bugungi kungacha o'zimiz shu yo'lda asta-sekin to'plagan ma'lumotlarni komandamiz bilan sizga qo'ldan kelgancha yetkazamiz. Shuning uchun shoshilmasdan yana keyingi mavzularimizda quloqingizga birovlar osib tashlagan lamolarni sekin olib tashlaymiz. To'g'ri, betta oson narsa bitta. Bu pulni ikkita tugma yordamida 30 soniyada yo'qotish. Bu bozor sizdan sabr, diqqat va sergaklikni talab qiladi. Albatta, har doim yangi ma'lumotlarni chetlab o'tmang. Har doim o'qib o'rganing, bilimni orttirishni esdan chiqarmang. Bu talab osmondan olinmaydi. Sizning bozorda muvaffaqiyat qozonish imkoniyatini oshirish maqsadida o'ylab qilinadi. Bu texnik vositalarga emas, balki birinchi navbatda psixologiyaga asoslangan. Binariy opsion va forex treyderlarining 80%dan ortig'i yil oxirida 0 bilan qolishadi. Bu to'g'ri haqiqat. Ular bu haqida
qarashni yoqtirishmaydi. Chunki ular ochko'zlik, qizg'anchiqlikka berilishadi. Chunki ular faqat yengil treyderlar tushadigan kulgili tuzoqlarga ilinishadi. Buni sababi ularning o'zlari hech narsani o'rganishni istamasliklari sabab. Tez foyda olishga bo'lgan chanqoq ularning ichida doimo g'olib chiqadi. Shu sabab bizning jamoamizning vazifasi ahamiyati katta. Zaiflarni qo'rqitish, qolganlarga o'rganishda yordam berish, ya'ni bitta kemaga tushib olib, biz bilan safari davom ettirish. Sirozi eti ularning soni oz bo'ladi, ammo aynan ular binariy opsionlar, keyin esa forex va undan boshqa bozorlarni o'zlarining asosiy mashg'ulotlariga aylantirib olishadi. Siz trader bo'lishingiz mumkin, lekin siz o'z ustingizda muntazam ishlashingiz kerak. Shunday qilib, kimki oson yo'lni istasa, vaqtingizni behuda sarflamang. Savdo oson emas, binariy opsion ham umuman oson narsa emas. Hayotda bundan ham boshqa ko'p qiziqarli narsalar bor. Keyingi videoda siz haqiqiy binariy opsionlar haqida to'liq ma'lumot olasiz. Birjadagi binariy opsionlari, bookmaker idoralaridagi binariy opsionlari, birja va bookmaker opsionlarini taqqoslash, binariy opsionlardagi katta sirk, binariy opsionlarda aslida kim pul ishlaydi, binariy opsionlarning asl ma'nosi nima, binariy opsionlar bookmakerlarning ijobiy va salbiy tomonlari, plus va minuslari, binariy opsionlari qonuniymi degan savollarni suvini siqamiz. Bugungi tema bo'yicha savollar bo'lsa, uyalmaymiz, kommentarlarda yozamiz. Kutib qolaman do'stlar. Videoni tavsifida sizga yana ham oson bo'lsin-da, time kodlar qoldirganman. Yana bitta narsa, har bitta videomda subtitr bor. Bu yana ham sizga qulaylik bo'lishi uchun aytibman. Telegram, Instagram, VK, Odnoklassniki, Twitter va hamma kerakli ma'lumotlar video tavsifida bo'ladi. Klass, podpiska va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, esdan chiqmasin. Keyingi videoda kutaman sizni. O'tkazib yubormang. Diqqatingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlar bilan Dado bo'ldi.